بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بجنب صفات مزدا عبد الكريم بكرنا يجد وقصدار مزجا مؤماني مس بلكي يجدنا بربولاجي بولين لديدا، يعني بكشنا كتريكن نرسس مؤماني مس بلكي yechimni bir bo'lagi bo'linglar dedi. Ya'ni sizlar muammo keltirib chiqarmanglar, iloji boricha qaysi bir muammo bo'ladigan bo'lsa o'sha muammoni yechishga harakat qilinglar, yoki o'zingizlar yechinglar yoki yechishga harakat qilinglar degan mazmunda aytgan ekan. Albatta odamlar har xil bo'ladi. Qaysi bir odamlar bor, odamlarga doim muammo keltirib chiqaradi, odamlarni o'rtasida muammo keltirishlikka yaxshi ko'radi, shunga harakat ham qiladi. Lekin ba'zi bir odamlar bor, bular insonlardagi bo'lgan muammolarni yechishga harakat qiladi. Ya'ni ular g'ayrat qilib, o'zini muammosi emas, balki boshqalarni ham muammolarini yechishga harakat qiladi. O'shanday bu kishining maqsadi ham shu. Ya'ni nafaqat o'zingizlardagi bo'lgan muammolarni hal qilishga, balki boshqalarda ham bo'ladigan bo'lsa muammolar, o'sha muammolarni hal qilishlikni bir bo'lagi bo'yicha hal qilishga harakat qilinglar degan mazmunda bu kishi bu nimani keltiryapti. Endi muammo haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, albatta muammo, inson bu hayotda yashab o'tar ekan muammolardan xoli bo'lmaydi. Laqad xalaqnal insana fi kabad, insonni bir qiyinchilikda yaratdi deb Alloh taolo aytadi. Demak, qiyinchilik bu narsa insonda tug'ilgandan boshlab turib to vafot etgunigacha bor. Bir qiyinchilikda endi hal qiladigan bo'lsangiz boshqa bir qiyinchilik keladi. Yo bir muammoni yoki mushkulotni bir hal qiladigan bo'lsangiz yoki o'shani orqasida yursangiz ba'zi orqasidan muammo keladi. Bir muammo hal bo'lmasdan turib bir necha muammolar insonga keladi endi. Demak, insonning hayoti mana shundan iborat. Lekin nima bo'lganda ham inson boshiga, o'zini boshiga yoki bir yaqinini boshiga bir muammo tushadigan bo'lsa, bu muammo turlari ko'p endi. Bu kasallik bo'lsin, yoki bo'lmasa o'qishidagi muammo bo'lsin, ishidagi muammo bo'lsin, oilaviy hayotdagi muammo bo'lsin, qanaqa muammo bo'lishidan qat'iy nazar. Bu yerda bir qancha qoidalar bor o'sha muammoni hal qilishlikka. Ya'ni o'sha muammoni qanday qilsak, ya'ni yetsa bo'ladi yoki qanday qilsak yengilroq bo'ladi degan nimada. Bularda birinchisi aytadiki, inson qanday muammo bo'lishidan qat'iy nazar, uni tafsilotlariga joy chuqur kirib ketmaslik kerak o'ylanib. Endi mana bo'ldi, undan keyin mana bo'ladi, mana qilsam unaqa bo'ladi deb mayda mayda qilib kirib ketib qolmasin. Nimaga? Chunki bu narsa muammoni yana ham ziyoda qilib beradi insonga. Muammoni yana ham kuchaytirib beradi. Nima qilish kerak bu o'rinda? Inson muammoni tafsilotlari haqida emas, balki muammoni sababi haqida ko'proq o'ylanish kerak. Agar muammoni sababini topadigan bo'lsa, u yarim yechim deyiladi. Muammo nimadan kelib chiqqanligini. Shuning uchun aytishadiki, odamlar muammolar borasida uch xil holatda bo'ladi deydi. Bir odamlar bor, muammo bo'ladigan bo'lsa muammoni ertayu kech o'ylanaveradi, tafsilotlarda ham o'ylanaveradi, oxiri borib turib ya'ni imkoniyatida yo'q, yechilmaydigan muammo ko'radida tushkunlikka tushadi. Bu bir toifa odamlar. Ikkinchi toifa odamlar, muammo bo'lsa e'tibor ham bermaydi. Lekin muammo e'tibor bermaydigan bo'lsa, vaqtida qaramaydigan bo'lsa ziyoda bo'lib ketadi, ya'ni yana ham kuchayib ketib qoladi. Uchinchi toifa bo'lgan odamlar borki, bular muammoni ko'radi, ikki muammo tafsilot to'g'risida emas, balki uni sabablari haqida fikr yuritadi hamda hayotlarini bir bo'lagi qiladi. Ya'ni butun hayotini hamas qilib olmaydi, ya'ni itta yukish turadigan bo'lsa ham faqat o'sha muammo to'g'risida o'ylanib, muammo to'g'risida yuguraolmaydi, balki hayotidagi boshqa ishlarni ham qiladida u muammoga ham vaqtini ajratadi. Mas lekin aytib o'tganimizdek, sababini e'tibor qiladi. Mana shu odam ko'proq muvaffaq bo'ladi. Keyin aytishadiki, bu birinchi qoidasi, demak muammoni tafsilotlari to'g'risida emas, balki muammoni keltirib chiqargan sabab to'g'risida fikr yuritishlik shu yechimga olib boradigan birinchi qoida bo'ladi. Ikkinchisi aytadiki, muammoni hal qilishlikka voqiy bo'lgan yechimni topishga harakat qilish kerak. Voqiy bo'lgan yechim. Masalan, ko'pincha bir muammo sodir bo'ladigan bo'lsa, unga vaqtinchalik yechim taqdim qilinadi. Vaqtinchalik yechim taqdim qilinadi. Bu insonni ko'proq chuqurroq o'sha narsani sababini tekshirishlikka dangasalik qilganidanmi, ko'proq shu yengil ustunlik bo'lgan narsasiga chegaralanib qo'yadi. Xolos, masalan bitta muammoni olib ko'radigan bo'lsak, oilaviy bo'lgan muammo. Masalan, xotin o'rtasidagi muammo bo'layotgan bo'lsa, aytadiki erga borib turib,
nima qilmuncha muammo qilasizlar dedi, urushaverasizlar dedi. Sabr qilgin dedi, o'zi hammasi boshda shunaqa bo'ladi, janjal qilishadi qilishadi keyin yaxshi bo'lib ketadi dedi. Endi palonchi ham shunaqa bo'lgan, sabr qildi o'tib ketdi dedi. Ya'ni muammo hal bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi deb uni muammoni keltirib chiqargan sabab haqida tushunma qilmaydi, so'rab surishtirib yoki o'sha haqida yechimga harakat qilmaydi, balki umumiy bo'lgan haligi nimada aytadiku, uspokayushi deb qo'yadi, musakkin deb qo'yadi arab tilida. Musakkin degani ya'ni panadol ichirib qo'yadi, bunday aytganda bir og'riyotgan joyi bo'lsa panadol nima qiladi, og'riqni birpas to'xtatib qo'yadi, butunlay yo'q qilib qo'ymaydi kasallikni. Tish og'riyotgan bo'lsa ham panadol ichadi, tish tutatib qo'ymaydi, balki kelayotgan og'riqni vaqtinchalik olib qo'yadi. Ya'ni muammoda ham shunday qilmaslik kerak, u muammo ertaga yana ham kattaroq bo'lib chiqishi mumkin. Iloji boricha muammo boshda turgan paytida agar uni sababini tekshirib turib ko'radigan bo'lsa, haqiqatdan sababi nimadan kelib chiqdi bu muammo, shuning uchun doim muammo kelib chiqadigan bo'lsa iloji boricha nima haqida, ya'ni keltirib chiqargan sabab, muhit, masalan ba'zan muhit bo'lishi mumkin, ba'zan aytaylik muomala bo'lishi mumkin o'rtadagi o'shani keltirib chiqargan narsa, ba'zan shu mavjudlik bo'lishi mumkin o'sha muammoni keltirib chiqargan narsa, o'shani sababini qilib turib, ha bu narsa manaqa narsa ekan deb turib, tagidan iloji boricha to'g'rilab qo'yishlikka yoki yechib olishlikka inson harakat qilish kerak. Bu bir tomonlama bo'ladigan bo'lsa, yana ikkinchi, uchinchi nimasi, qoidasi, inson yana ba'zida bo'ladi-da muammolar, aytib o'tdik, ko'p bo'ladi, har xil bo'ladi, ba'zan yechim topilganda inson yechimni badalini ham topish kerak, ya'ni ikkilamchi yechimga ham qarash kerak. Bir muammo qaraydigan bo'lsa, masalan inson bir safarga chiqmoqchi yoki bolalarni bir narsaga olib bormoqchi, masalan aytdiki, hamma tayyorgarlik ko'rdi, o'rmonga boramiz dedi, o'sha yerda bir piknik qilib yo boshqa narsa qilib kelamiz deb hamma yo'lni tayyorladi-yu, top ketib yo mashina buzilib qoldi yoki yomg'ir yog'ardi, kutilmagan bir narsa sodir bo'ldi. Endi bu yerda darrov boshqa yechim bo'lish kerak. Agar boshqa yechimni oldindan ko'rib bilish kerak, mabodo o'sha bo'lmay qolsa nima qilamiz degan narsani ham bir ko'rib qo'yish kerak. Agar ko'rmasa, bu yerda demak kattaroq nima chiqadi bolalar o'rtasida, ya'ni tushkunlikka tushib bo'ladi, ancha soviydi, hamma ketayotgan nimasidan qaytganligi uchun o'rniga falon narsa qilamiz deb turib, bolalarni sal qiziqtiradigan boshqa narsaga yo'naltirib, agar olib ketadigan bo'lsa muammoni badiiy yechim deb qo'yiladi-da. Ya'ni o'rniga ikkilamchi bo'lgan yechim deyiladi bu narsani. O'sha narsani qiladigan bo'lsa ancha narsa o'rniga tushib ketaveradi. Aks holda bitta narsani qilishga harakat qilsa-yu, o'sha narsa bo'lmay qoladigan bo'lsa bo'ldi deb orqaga qaytib ketadigan bo'lsa, bu bilan insonni yurmaydi. Shuning uchun xosatan nozik bo'lgan o'rinlar bo'ladiki, unda albatta bir yechim bilan birgalikda boshqa yechim ham bo'lish kerak odamda. E'tiborga olib qo'yish kerak. Mabodo bo'lmay qolsa nima qilamiz degan narsani qo'yib turib, ha bo'lmay qolsa mana tomonga burib yuboramiz yoki mana ishni qilamiz degan narsa bo'ladigan bo'lsa, bu narsa ancha yengilroq hal bo'ladi. Iloji boricha muammo bo'lgan paytida tajribasi bo'lgan odamlardan so'rashga harakat qilish kerak, yechim qayerda deb turib. Sababi o'sha bu haligi dunyoda yakka keladigan muammo bo'lmaydi. Kimidir boshdan o'shunga o'shiga muammo o'tgan bo'ladi. Yo'q, o'shandek yoki o'shunga yaqinroq bo'lgan muammolar o'tadi. Palonchidan pisonchida darrovda so'raydigan bo'lsa, to'xting, palonchida ham boshda o'tgan shunaqa muammo bo'lgan edi. Ha, dokument masalasidami yoki boshqa masalasidami, darrov o'shini so'ra oladigan bo'lsa, ancha oydinlashadi. Bunday qilsa bo'lar ekan-a deb qo'yadi. Yo, agar o'zi boshdan boshlaydigan bo'lsa, ortiqcha sarflaydi, ortiqcha asablar ketishligi, boshqa muammolar insonda ko'payib ketib qoladi. Shuning uchun tajribasi bo'lgan odamlardan so'rashga harakat qilish kerak. Bu 4-chi qoida. 1-chi qoidamiz, demak, inson muammo tushadigan bo'lsa, tafsilotlari to'g'risida ko'p gapirib, u to'g'risida o'ylanishlik emas, balki aytib o'tdik, sababi, kelib chiqargan sababi haqida inson harakat qilishlik kerak. Nima narsa kelib chiqadi bu muammoda? Ikkinchisi, muammoni iloji boricha tagidan yo'qotishlikka harakat qilish kerak. Haliginda vaqtincha bir dori berib qo'yadigan emas. Uchinchisida, inson muammo bo'ladigan bo'lsa uni hal qilishida ikkilamchi bo'lgan muammoni ham inson e'tiborga olish kerak. Ha, mabodo birinchi muammo hal yurmay qoladigan bo'lsa, ikkinchi muammo yechim bo'lmaydigan bo'lsa, insonda ko'pincha tushkunlikka tushib qoladi. Bo'ldi deb inson tushkunlikka tushib qolishi mumkin. Yana 4-chi qoidasi, inson iloji boricha tajribasi bo'lgan, boshdan o'tkazgan, issiq-sovuq o'tkazgan odamlardan so'rash kerak bo'ladi. Shulardan maslahat olishligi muammosini tezroq yechilishligiga sabab bo'ladi. Yana undan keyin inson
muammoni o'ylab topdi ham deylik, yechimini ham topdi deylik, qaror qabul qildi. Qaror qabul qilgandan keyin inson tavakkal qilishi kerak. Endi lekin fikrni o'ylab turmasdan turib qaror chiqarishlik to'g'ri bo'lmaydi. Masalan aytaylik, yash o'ylab, hamma yog'ini surishtirib turib, ba'zi odam bo'ladi, qarorni chiqarib oladi, keyin o'ylanadi. Mana qilsa nima qilamiz, mana qilsa nima qilamiz, o'zi qaror chiqarib bo'ldi, shunaqa qilamiz deb turib. Undan keyin o'ylanishni boshlaydi. Bu teskari holat bo'ladi. Ya'ni qarordan oldingi bo'lgan holat fikrlash holati bo'ladi, fikrlash payti bo'ladi, qarordan keyingi holat uni ijro qilishlik holati bo'ladi. Agar inson qarorni qo'yib olib turib, keyin nega fikrlashga o'tadigan bo'lsa, bunda ishlari chigallashib ketadi. Shuning uchun inson oldin o'ylanadi, qarorni chiqarishdan oldin, keyin qarorni ashyo nimalarga ko'ra muammoning sabablarini topib, unasini hal qilishga kelgandan keyin qaror qiladi. Fa iza azamta fatawakkal Alloh. Ish qaror qilgandan keyin bo'ldi endi ijro qilishga harakat qiladi. Agar aks qiladigan bo'lsa, muammosi hal bo'lmaydi, aksincha o'zi ham noxush holatga tushib qoladi insonning. Keyin bu yerda yana odamlarning o'rtasida bo'ladigan narsa borki, inson bitta muammo tushadigan bo'lsa, uni yechishga harakat qildi, xato chiqdi. Xato bo'lib qoldi. Aytdiki, ha, odamlardan uzr so'ramas kerak dedi. Xato chiqib qolganiga, qaror xato chiqib qolganiga. Ba'zi odam undan so'radi, bundan so'radi, qildi. Qaror xato chiqib qoldi. Noto'g'ri chiqib qoldi o'sha narsasi. Hammaga uzr aytishga hojati yo'q dedi. Nimaga? Chunki o'zi aslida hamma xatokor bo'ladi. Yana o'sha muammosini demak, bu tomondan noto'g'ri chiqqan bo'lsa, haliga kechagi kuni aytib o'tdik-ku. Agar bunday qilganimda unday bo'lardi, bunday qilganimda undagi bo'lardi deb turib hasrat nadomatga tushib qolishingiz o'rniga, demak, boshqa tomondan, boshqa yo'nalishdan muammosini hal qilishlikka harakat qilish kerak. Hamma odamdan kechirim so'rashligi hojati ham yo'q deydi. Chunki bu kechirim so'rashligi insonni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Yana ba'zan muammo bo'ladi. Inson u muammoni qabul qilish kerak bo'ladi. Muammodan xalos bo'lishlik yo'li bo'lmaydi. Xalos bo'lishga harakat ham qilmaslik kerak bo'ladi. Masalan, bir odamda otasi yoki onasi bo'lsin, qanaqadir bir xarakteri bor. Chiqisholmaydi yoki og'ir xarakteri bor. Iloji yo'q bu narsani. Ya'ni qabul qilmasdan iloji yo'q. Ya'ni o'shanday bo'yicha otasini, yo bolasini, yoki bo'lmasa aytaylik, ayoli bo'lsin, eri bo'lsin, o'sha iloji yo'q qabul qilish kerak o'sha muammosi bilan bunda. Ya'ni uni tuzatib bo'lmaydimi? Ya'ni tuzatganicha tuzatishga harakat qilish kerak. Lekin tuzatadigan bo'lmasa, inson o'sha bo'yicha muammoni qabul qilish kerak bo'ladi. Ya'ni shunga ham inson o'rganish kerak bo'ladi. Otasidan voz kechmaydi, o'sha xarakterini deb turib, yoki bo'lmasa ayol er bo'ladigan bo'lsa ham oilada qanaqadir bir narsalarni yoqtirmaydigan shu tomondan muammo chiqaradigan bo'lsa, o'shani qabul qilish kerak inson. Ya'ni o'sha ayol tuzatadigan yo'ligacha inson harakat qilib tuzatish kerak, lekin tuzalmaydigan bo'lsa iloji yo'q o'sha muammoni qabul qilishiga kerak bo'ladi. Keyin endi muammoni hal qilishida inson muammoni qarash kerak bo'ladi. Ya'ni hamma tomondan tekshirib, bu muammoni yechimi sifatida birinchi o'rinda inson o'zidagi ayblarni qarash kerak bo'ladi. Ba'zi nimalar aytgan gaplari bor. Farzandimdagi itoatsizlik bo'lib qolganligi yoki ayolimni xulqi o'zgarib qolganligi yoki men yetgan ulovimi o'zgarib qolganligi o'zidan axtarganligini aytganda bir gunoh qildi. Shundan demak bilaman deydi-da, ya'ni o'zini noto'g'ri ish qilib qo'yganligini. Gunoh ish qilib qo'yadi. O'shandek ya'ni inson aytadiki, bir gunoh qiladigan bo'lsam, buni asoratini, o'sha gunohimi, kasofatini deymiz-ku endi asoratini, yo farzandim itoatsizligida ko'raman, yo ayolimni xulqi o'zgarib qoladi, yo men yetgan ulovim, mashinam, boshqa narsa o'zgarib qoladi deydi. Bu ammoni sababi o'zidagi bo'lgan gunoh bo'ladi. Ko'pincha shu narsa bo'ladi. Shuning uchun tashqaridan axtarayotishdan oldin inson o'ziga ham qarasin, chunki Alloh taolo adolatli bo'lgan zot. Ya'ni insonga bekordan bekorga muammo bermaydi. Ko'pincha muammoning sababchisi o'zi bo'lib qoladi. Agar o'zidagi bo'lgan o'sha gunohini tavba qilib tuzatadigan bo'lsa, muammolar ko'pincha tezda hal bo'lib ketadi. Subhanakallohumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allohumma fa'al bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma.